Hududga Surxondaryo gaz ta'minoti filialida boshlang'ich kasaba uyushmalarining 2020-2022 yilga mo'ljallangan jamoa shartnomasida ko'zda tutilgan tadbirlarning 2022 yilda bajarilishi bo'yicha hisobot konferensiyasi bo'lib o'tdi. Hamda mehmonlar va delegatlar sizlarni yaqinlashib kelayotgan yasharish va yangilanish bayrami Navro'zovundan tabriklayman. Hurmatli konferensiya ishtirokchilari, ma'ruzamiz hozirgi vaqtda vatanimizni har tomonlama taraqqiy ettirish, uning manfaatlarini xalqaro maydondagi obro'-e'tiborni yuksaltirish borasidagi keng ko'lamli islohotlar amalga oshirilmoqda. Aholining hayot darajasi va sifatini yaxshilash, tadbirkorlik va xususiy mulk rivojiga keng imkoniyat ochib berish, yoshlar, xotin-qizlar, keksa avlod vakillari, prezidentimizning bir qator farmon va qarorlari imzolanib, hayotga tatbiq etildi. Mamlakatda eng ommaviy jamoat tashkilotlari bo'lgan kasaba uyushmalari federatsiyasining respublikada amalga oshirayotgan keng ko'lamli islohotlardagi ishtiroki va o'rni oshib bormoqda. Unda Surxondaryo viloyat kasaba uyushma tashkilotlari birlashmasi raisi o'rinbosari, filial boshlang'ich kasaba uyushmasi a'zolari va soha xodimlari ishtirok etdi. Tadbirda ish beruvchi va boshlang'ich kasaba uyushmasi tomonidan amalga oshirilgan ishlar hisoboti o'qib eshitildi. Bajarilgan ishlar tahlil etilib, qo'shimcha fikr va tavsiyalar berildi. Tadbir davomida xodimlarga imtiyozlar va ularning oila a'zolariga qulay shart-sharoitlar yaratish maqsadida qator takliflar ham muhokama qilindi. Bunda xodimlarning oila a'zolari uchun yurtimizdagi tarixiy obidalarga sayohatlar uyushtirildi. Ko'p yillardan buyon tizimda samarali mehnat qilib, hozirda bola parvarishi bilan shug'ullanayotgan ayol xodimlarga yordam puli ajratish va boshlang'ich kasaba uyushmasi tomonidan xodimlarni ijtimoiy muhofaza qilish bo'yicha chora-tadbirlar belgilab olindi. 2021 yil davomida filialimiz xodimlari tomonidan juda ko'plab qulayliklar yaratilgan bo'lib, imtiyozlardan foydalangan xodimlar bo'ldi. Bundan tashqari 2021 yilda 3 avlod uchrashuvlari bo'lib o'tdi. Unda ustozlar o'z shogirdlariga gaz sohasidagi ishlar sohalari bo'yicha tushuntirishlar berdi, davra suhbatlari o'tkazildi. Bundan tashqari juda ko'plab viloyatlarimizda ichki turizm bo'yicha qadimiy obidalarga borib sayohatlar, turizm sayohatlari amalga oshirildi. Hudud gaz ta'minot aksiyadorligi tomonidan tasdiqlangan jamoa shartnomasiga asosan bir qancha barcha xodimlarga ko'p imtiyozlardan foydalandi. Ularga o'z vaqtida pul mablag'lari ajratildi. Birinchi sinfga borayotgan bolalarga o'quv qurollari bilan ta'minlandi. Bundan tashqari birinchi marta nikohdan o'tgan xodimlarga to'lovlar to'lab berildi va 50 yosh, 55 yosh, 60 yoshga kirgan xodimlarga imtiyozli pul mablag'lari to'lab berildi. 2021 yil davomida 450 nafardan ortiq noqulay sharoitlarda mehnat faoliyatini olib borayotgan xodimlarga 0.5 litr miqdordagi sut yoki shunga tenglashtirilgan sut mahsulotlari bilan doimiy ta'minlanib, ularga qulay mehnat sharoitlarini yaratish bo'yicha ko'plab ishlar amalga oshirildi. Darhaqiqat, xulosa o'rnida ta'kidlash lozimki, joriy etilayotgan qulayliklar ishlayotgan har bitta xodimning o'z kasbiga va faoliyatiga yanada shijoat va mas'uliyat bilan yondashuvini ta'minlaydi.